Nima yotish bu? Nima yotish? Konor qayerda? To'g'risini ayt. Konor qayerda? Qayerqa qochyapsan? Konorni qayerdaligini aytyapman. Ayt, bo'lmasam hozir peshonangdan deraza bo'lasan. Voy, tilanma menga. 3 gacha sanayman. Konorni qayerdaligini aytsang aytasan, bo'lmasam bitta o'q senga yetadi. 1. Aytmadi. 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 U o'zida ayb, aytmadi, aytmadi. Endi Konorni o'zim istayman. Nimadir bo'ladi-da hozir, nimadir bo'ladi. Qani? Hech kim yo'q. Kim u? Ye, mashidamikin a Konor? Ha, nima deb o'ylaysan? Qo'riqchi ham yo'q bu yerda. Ey, security, sen ye, bezovta qilmaylik a, bu o'zini ishini qilyapti ekan unitazga. Ey, Konor qayerda, uka? Ayt, yoki bo'lmasam o'lib ketasan bekordan. O'lmas ekan bu ham. Qaysidir bittan Konorni bilasanmi qayerdaligini, yo'qmi o'zi? DJ seni ham ushlab ketishdimi? Nima to'polon qiluvding? Tirjayishini buni. Konor qani? Mana shu o'rta. Man ye? Kim bu qiz, Konor? Mana bu Konorni qaranglar o'tirishini. Hozir kelaman. Eshikni qanaqa ochishni men bilaman. Eshiklar ochildi. Ana endi tepaga chiqamiz. Konor tepada. Men bildim u kasofatini. Nima qilayotganini. E, kasofat. A, Konor, men seni yoningga ketyapman hozir. Men Konorni bu yerdan olib chiqish uchun qancha harakat qildim, uka. Ha, Konor? O'tirishingni qara. Kim bu qiz? Ha? Singlim, nima sizga? Nimangiz kam? Qamoqxonada sizga nima pishirib qo'yibdimi? Konor, meni uyaltirding shuncha odamni yanida. Uyaltirding. Ha? Meni uyaltirding shuncha odamni yanida. Seni olib ketish uchun men nimalar qilganimni bilasanmi hozir? Qo'lim qonga belandi. Qo'lim qonga belandi ana. Qo'rqyapsan sen. Yurma. Bu qarama bunga. Qarama. Ikkalamizni hali sarguzashtlarimiz ko'p bo'ladi. Yur, qo'ling. Kasofat. Qiz bolaga suving aqdimi? Shuncha bizni ish kutib turganda qiz bolaga suving aqdimi? Kal ketmayman deb даже yurgisi ham kelmayapti. Oyoqlarini qimirlatgisi ham kelmayapti. Ham qonlarni ko'ryapsanmi? Shu begunoh insonlarni qoni seni deb to'kildi. Bugun, hozir, данный момент da. Itilladi. Bir tiyin hech kim yo'q-ku. Tezda qochdik. Ketmayman, turmayman deb yotib olganini qaranglar. Endi haligi erkaligini menga qiladi-da bu ham, erkaligini menga qiladi. Kasofat.